Exercise on YouTuber. You are asking Helen questions beginning how you were. Write the question. Helen, demek siz mana bu qavs ichidagi savollar, bular to'liq savol emas, bularni to'liq savol holatga aylantirasiz, ya'ni have you ever bilan kimga nisbatan savol berasiz? Helen, mana bu Helen. Helen esa sizning savollaringizga javob beryapti. Demak, be London. London'da bo'lmoq. Hop, London'da bo'lganmisiz deb savol beramiz. Mana kitobda savol bergan. Have you ever been to London? London'da bo'lganmisiz? Hech London'da bo'lganmisiz? No, never. Yo'q, hech qachon. Play golf. Golf o'ynamoq. Demak, golf, hech golf o'ynaganmisiz? Have you ever played golf? Even'ni kelish o'rniga to'g'ri bering. Have verdi yordamchi fe'l egadan oldingi savol yasayapti. Demak, ever egadan keyin ever va undan keyin fe'l. Noto'g'ri fe'l bo'lsa past participle shaklida kelyapti. To'g'ri fe'l bo'lsa ed qo'shimchasini olyapti. Demak, hech golf o'ynaganmisiz? Yes, many times. Ha, ko'p marta. Be Australia. Demak, Avstraliyada bo'lmoq deb savol berishingiz mumkin. Have you ever been to Australia? Have you ever been to Australia? Yes, once. Ha, bir marta. Lose your passport. Demak, pasportni yo'qotmoq. Pasportingizni hech yo'qotganmisiz? Deb savol berasiz. Have you ever lost your passport? No, never. Yo'q, hech qachon. Qolgan gaplarda ham, demak, have you ever savoli bilan birgalikda hozirgi tugallangan zamonda savol tuzasiz. Ko'rib turganingizdek qiyin emas. Shunchaki qavschidan fe'llarni to'g'ri holatda chiqara olsangiz, ya'ni to'g'ri fe'l yoki noto'g'ri fe'lligini hisobga olgan holatda. 17.2. Write sentence about Helen. Helen haqida gaplar yozing, ya'ni mana Helen haqida biz savol berdik, Helen javoblarini ko'rdik va u haqida qayerga borgan, necha marta bajargan shu harakatlarda, necha marta bo'lgan Londonda yoki bo'lmagan hammasini bilib oldik. Va shu bilgan ma'lumotimiz asosida Helen haqida gaplar tuzamiz. Look at her answers in exercise 17.1. Uni javoblari, ya'ni 17.1 mashqdagi javoblarga qarang, deyapti. Be New York. Demak, New Yorkda bo'lganmi? Ko'ramiz. Mana 7-savolga e'tibor bering. Be New York deb bu yerda savol tuzgan bo'lamiz. U javob bergan bo'ladi. Yes, twice. Ha, 2 marta. Demak, 2 marta bo'lgan ekan. She has been to New York twice. Kitobda o'zi to'g'ri javob yozib qo'yibdi. U New Yorkda 2 marta bo'lgan. She has been to New York twice. Endi keyingi be Australia. Australiyada 2-savol edi. Uchinchi savolda mana Australia nima deb savol bergan? Yes, once. Bir marta bo'lgan ekan. Demak, yozasiz. U Avstraliyada bir marta bo'lgan. She has been to Australia once. She has been to Australia once. Demak, u Avstraliyada bir marta bo'lgan. Win a race. Musobaqada g'olib bo'lganmi? 6-savol ekan. Xo'p, javobiga qaraymiz. No, never. Hech qachon. Demak, u hech qachon musobaqada g'olib bo'lmagan deb yozishingiz kerak bo'ladi. Hech qachon g'olib bo'lmagan deganda, demak, never paytrafshini ishlatishingiz yoddan chiqmasin. Demak, now write about yourself. How often have you done these things? Va o'zingiz haqingizda yozishingiz kerak. Ushbu ish-harakatlarni bajarganmisiz? Qanchalik bajargansiz? Be New York. New Yorkda bo'lganmisiz? Bo'lgan bo'lsangiz, yozing, ha? New Yorkda bo'lganman, bir marta, ikki marta, ko'p marta. Yoki hayotingiz davomida hali hech New Yorkda bo'lmagan bo'lsangiz, hech qachon New Yorkda bo'lmaganman. Yoki New Yorkda bo'lmaganman deb yozishingiz kerak bo'ladi. I haven't been to New York. Play tennis. Tennis o'ynaganmisiz? Demak, tennis o'ynagan bo'lsangiz, ko'p marta, masalan, I have played tennis many times. Qolgan savollarga ham, gaplarga ham o'zingizdan kelib chiqib, gap tuzib yozib qo'yasiz.
13. Mary is 65 years old. She has had an interesting life. What has she done? Mary, ko'rib turgansiz, Mary 65 yoshda ekan. Uni hayoti qiziqarli bo'lib o'tgan ekan. Xo'p, u nimalar bilan mashg'ul bo'lgan ekan? Mary. Demak, mana bu yerda ikkita alohida jadval bor. Mana shu yerdagi fe'lni bu yerdagi fe'l bilan bu yerdagi so'z birikmasini bir-biriga mosini topgan holatda mana bu yerda gap tuzib chiqishingiz kerak bo'ladi Mary haqida. Demak, kitobda o'zi birinchisini bajarib qo'ygan have olinibdi va bu yerda many different jobs. Turli xil kasb egalari, kasb, turli xil kasblar. She has had many different jobs. Demak, uni shu paytgacha shu ko'plab kasb egalari bo'lib kelgan. Ya'ni ko'p turli xil kasblari bo'lgan. Turli xil ishlari bo'lgan. She has had many different jobs. Ikkinchi gapga o'tamiz. She. Demak, she travel. Keling, mana bu travel fe'lini olamiz. Demak, she travelga mos bu yerda biror so'z birikmasi qidiramiz. Demak, 10 books. 10 ta kitob. A lot of interesting people. Juda ko'p qiziqarli insonlar. All over the world. Demak, dunyo bo'ylab. Mana shu so'z birikmasi to'g'ri keladi. Demak, u dunyo bo'ylab sayohat qilgan. U dunyo bo'ylab sayohat qilgan. She has traveled all over the world. She has traveled all over the world. Qolgan mana bu yerdagi fe'llar bilan va ularga mos so'z birikmalarini mazmun jihatdan to'g'ri keladigan tanlab, albatta present perfectda yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Keyingi mashqimiz 17.4 write, gone or been. Yuqorida gone bilan been da farqini tushuntirib o'tdim. Bularni ajratish qiyin emas. Shundan kelib chiqib ushbu mashqni bajaramiz. Ben is on holiday at the moment. Ben ayni daqiqada ta'tilda. Demak, ayni daqiqada ta'tilda bo'lgan ekan, u hozir uyda emas. Has gone to Spain. U Ispaniyaga ketgan. Hali qaytib kelmagan. Have you ever, demak, qaysidir fe'l, to Mexico? No, never. Demak, have you ever deb o'sha siz deb savol berayotgan payt, o'sha siz deb qiziqtirilayotgan shaxs albatta uni ro'parasida bo'ladi. Shunda ketganmisiz demaydi-da, bo'lib kelganmisiz, bo'lib qaytganmisiz deb savol beradi. Have you ever been to Mexico? Meksikoda bo'lganmisiz? Yo'q, hech qachon. Uchinchi gapga o'tavering. My parents aren't at home at the moment. Mening ota-onalarim ayni daqiqada uyda yo'q. They're out. Demak, ayni daqiqada uyda yo'q bo'lgan ekan, albatta gone. They have gone out. Ular tashqari chiqib ketishgan. Degan ma'noda gap tuziladi. Va davomini ham yozib qo'yasizlar. Qiyin emas.